Assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz. Rent Pro'ni bugungi обзор ida шлифовка пола и parketa. Bu taxtani шлифовка qiladi. Mana eski holatini ko'ryapsizlar, mana краска bo'lyapti. Bu apparat mana o'zini штука qo'yiladi, endi 20 talik. И грубый tosh qo'yasizlar, keyin undan keyin mana bunaqa o'zini нулевка si bor. Нулевка o'zi. Ideal holat keladi. Biz faqat hozir грубый deb o'tganmiz. 220 tokda ishlaydi. Hozir турецкий apparat, mana o'zini бирка sida ham Made in Turkey deyilgan. Mana bunisi o'zi балансировка ni ushlaydi, o'ngga chapga. Motori 2 kilo, 2 kilovat, 220 da ishlaydi. Ballonlari hammasi гелевый. И o'zini mana changini yig'adigan mana qopi bor. Hozir endi ishlash protsessida ishladi. И qopini mana o'ziga qo'lni yig'di. Bu yoqda mana instruksiyasi ko'rsatib qo'yilgan, qanaqa ishlatish. И mana hozir endi ishlash protsessini ko'rsatamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Qo'lni o'zini mana tagini qarab kelgan bo'ladi. Пылесос ga tiqiladigan joy mana bu yoqdan chang tortadi и qopga yig'adi. Qo'lni barabanlari ham bor, ремень li. Kimga shunaqa турецкий шлифовка пола, parketa, taxtani yengillamoqchi bo'lsa